Bugun 14 fevral buyuk mutafakkir sayyod.com Boburning tavallud ayyomiga bizani mashhur va taniqli shoirimiz Rislig'oy Xotamov bilan suhbatimizga to'g'ri kelib qoldi. Undan avval bir necha bora o'zi suhbat qilamiz deb rejalashtirgandik, lekin qarangki shu bugungi kunga to'g'ri kelib qoldi. Bu sizni Toshkentga kelgan vaqtingiz bilan to'g'ri kelib qoldi menimcha. Ya'ni Gulsanamxon Mamazoitovani konsertlari. Ularni qaysi qo'shiqlarini bu yilgi konsert repertuarlarida qaysi qo'shiqlarini she'rlari sizga keldi? Tun menga berar azob. Tun menga berar azob degan bir dardli she'rim bor edi, bir yig'lab yig'lab yozgan she'rim. Shuni aytib berdilar, yangilik qilib. Keyin davlat bergan yigitga taqdir degan narsa she'r yozgandim. Shuni ham juda chiroyli qilib ijro qildim. Mazza qilib ishladim. Hozir bugungi kunda siz ijodiy hamkoringiz Gulsanam bo'lib qoldi yo boshqalar bilan ham? Ozodbek ham, Gulsanam ham, Hosila hammalaridan dijadiya deydi-yu. Rislig'oy ismini o'zi bir she'rdan olingan so'z deya bir ajoyib. Ko'pchilik to'g'risini aytsam aytolmaganlar-da. Aytolmaydi. O'zi nima degan Rislig'oy? Ochiq bilmasak ham bo'ladi. Ha, kichkinagina tarixi bor aytib o'tib ketaman. Otam o'tib qolganlar men tug'ilganimda. Keyin shuni rizqini, shuni umrini shunga bersin deb, shu go'dagiga bersin deb Rislig'oy qo'shgan rizqi butun bo'lsin, umr uzoq bo'lsin deb. Keyin hali endi ozgina bezash ma'nosida oy so'zini qo'shib ketishgan. Nimaga rizqqa oy bo'lmaydimi unda? Ha, unda xunuk bo'lib qolardi. Rislig'oy sal chiroyliroq. O'zi bormi shunaqa ism boshqa? Juda ham kam yo'q, lekin bor. Bitta man emas. Bor. Eshitganmisiz? Bor. Odatda shunaqa shunaqa holatlarda qo'yiladi o'zi. Ko'pchilik o'smirlik paytlari bo'ladi, qanaqadir o'tish davrlari bo'ladi, yoshlik davrlari, laqab va boshqa hokazolar bo'ladi-yu. O'shanda hech xolimaganmisiz ismingizni o'zgartirish? Nimaga men Laylo emasman, nimaga men Shahnoz emasman? Yo, laqab olmaganman. Juda omadliligimdanmi, juda meros yoqimtoros yaxshi bo'lganman. Hamma bilan chiqish, hech kim bilan urushmay, hamma bilan bir me'yori ishlab yurganim uchun xatsiz. Shuni hech kim laqab qo'ymagan. Keyin ismim qachon yoqqa aytdim. Birinchi marta Ozodbekda konsertida, yo Ozodaning konsertida, ikkalasidan bittasini konsert eslamayapman. Rislig'oy Xotamova degan qanaqadir jaranglagan. Endi unda ancha katta bo'lib, o'shanda yoqqa ungacha ichimdan nimaga meni ismim shunaqa degan narsa bor edi. Sababi ismim otamni o'tganini eslatib turadi menga. Shuning uchun. Boshqa muammosi yo'q. Taxallus o'ylamagansiz. Yo'q, qanaqadir shu yoqdi, Rislig'oy Xotamova. Siz o'zi qanaqa shoirasiz? Ya'ni bor-ku ani partkomitet shoirlar bor, haligi ani bir adabiyot va san'at bir balosidagi va kelgan vaqt o'tgan sari senator bo'ladim, kimdir bo'ladim. Siz qanaqa shoirlar toifasiga kirasiz? Shunchaki hobbi sifatida o'zingizcha yozganmisiz yo o'sha qanaqadir uyushmalarning a'zosimisiz? Yo'q, rasmiy shoiramisiz? Yo'q, men hech qanaqa uyushmaning a'zosi emasman. Mana bu sohada birorta yutug'im ham yo'q, haligi shaxsan tasdiqlangan. Rasmiy tasdiqlangan hech narsa ham yo'q. Sardor bey qachonki mana aytdim ezildi. Qachonki kuydi, qachonki yondi. O'shanda sig'may ketgani uchun yozdim. Yozayotgan paytimda bu kimgadir yoqsin, kimdir tanqid qilsin, kimdir boshiga ko'tarsin deb yozmadim. Ichim to'lib ketdi. Mani sirdoshim mani bir nimam yo'q. Bo'lmagan, uzoq payt shaxsiy dardlarim, dardlashadigan odamim bo'lmagan. Ana shu paytda she'r yozdim. Juda kech yozdim. 18-19 yoshimda she'r yozdimki, keyin nimaga yozdim? 19 yoshku. Yo, ba'zilar haligi yoshligidan. A, bolalikidan. Bolalikidan. Moviy osmonni ko'rib yozadi-ku, men unaqa bo'lmadim. Keyin qo'shiqchi bo'lmoqchi bo'ldim. Men bitta narsani aytaman, mutaxassisligim shunaqa mana. Men madaniyat oliygohini ashula raqs bo'limini bitirganman. Ya'ni qo'shiqchi degan diplom berishganman. Qo'shiqchi bo'lgim keldi, she'rlar o'qidim, qanaqadir she'rlar yurmadi qo'shiqqa. O'zim bastalab, o'zim qo'shiqlar qilmoqchi bo'lib, undan qidir, bundan qidir topa olmagandan keyin o'zim yozib yubordim. Ana shu she'riyatga kirib qolishim shunaqa bo'ldi. Nima kuylamadingiz? Kirdim, o'qidim, maqomda o'qiganimdan keyin qanaqadir menda Yulduz Usmonova menga bitta zo'r gap aytdi. Sanda san'atkorning xarakteri yo'q, sandan qo'shiqchi chiqmaydi dedi. Haqiqatda men o'zim atlasga tasavvur qila olmadim. Yurdim qo'shiqchilar bilan ishladim, ijod qildim. Menda haqiqatda qo'shiqchining san'ati anaqasi yo'q ekan.
xarakteri. Qanaqa bo'lish kerak ekan qo'shiqchining? Qo'shiqchining xarakteri qanaqa bo'lish kerak? Qo'shiqchining bankadan choy ichib kameraga egilish kerakmi? Qanaqa bo'lish kerak? So'kish kerakmi? Kimnidir ko'ra olmasligi kerakmi? Tanqid qilish kerakmi? Urush kerakmi? So'kish kerakmi? Navbat talashish kerakmi? Qanaqa bo'lish kerak ekan san'atkor xarakteri? Bugungi kunda ko'ryapmiz, san'atkor xarakteri degan narsa bu faqat salbiy narsalarni ko'rsatadi. Namunasini ko'rmayapman xarakter deganda. Nacha salbiy narsa? Xuddi shunaqa narsalar. Men tushunaman, xarakter qo'shuv kuylashdagi xarakterni tushunamanda, ijodiy xarakterni tushunaman. Lekin siz bu qana xarakter bo'lish haqida tortinchoqsan juda dedi. Juda ham yopiq insonsan dedi. Yulduzi gapini gapirib qo'ydi. Tortinchoqsan, juda ham yopiqsan dedi. Seni men tasavvur qila olmayapman-ku. Boshqalar nima dedi? Mayli. Boshqalar qo'shiqchi qo'shiq ayt, og'zing yaxshi dedi. Men qo'shiqchilarni ko'rganimdan keyin, ular hayotini ko'rganimdan keyin qo'shiqchi bo'lib keldim. Men ularni hayot ko'tardim. Bilasizmi, mashhurlik, kiyinish, u konsertdan bu konsertga, bu to'ydan u to'yga, men rosa jim odamman. Menga unaqa shovqinli hayot yoqmaydi. A shunaqa jim san'atkorlarimiz ham bor-ku, Kumush Razoqov, Nasiba Abdullayeva. Endi bular baribir ham qattiq, ularda ham baribir. Har xil toifalarda bor ekan. Bunday olib qarasangiz. Yo, men unaqa toifa qo'shiqchi bo'lmayman, yo'q. Endi siz Yulduz Usmonovaning yoniga, Yulduz opa, men Yulduz Usmonova bugun kelyapti deb borgandirsiz-da. Ular bunday qaraganlarda qarasa, hech Yulduz Usmonova emas siz. Yo, birovning gapiga qarab ko'pamish kimayman. Asl shu narsa ozgina o'ylantirgandan keyin, keyin shaxsiy muloqotlarim ko'paygandan keyin san'atkorlardagi, men san'atkorlarni yomon demoqchi emasman. Ular hayotidagi tashvish, ular hayotidagi bir jarayon menga. Artistlarga sizni o'zingizni nomingizni tavsiya qilgan sheringiz qaysi bo'lgan? Qaysi sheringizdan keyin, qaysi sheringiz qo'shuv bo'lgandan keyin Rislog'oy Xotanova degan shoira bor ekan degan takliflar bilan sizni tanitdi deylik. Qaysi qo'shiq sizni nomingizni tanitdi? Asodil qidirishi, Asodil izlashi, Ozoda bilan ishlashi boshlagandan keyin to'g'riroq Andijonlik bezoridagi. Ha. Ungacha ham sen bo'lmasang boshqasi ham alam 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 chiroyli ketdi, lekin Andijonlik bezori manimcha menga shu vizitni kartochka bo'lib ketdi. Keyin Ozodan 2004-yildagi konsertini faqat bitta o'zim ishladim. Bunaqa narsa menga nasib qildi. Hech qanaqa boshqa shoir aralashtirmasdan 2004-yil Ozoda bilan bitta o'zim ishladim. Xursandman, shu albom haligacha eshitiladi. Qaysi nomi? Orzularim. Shu disk esasini. Har bittasi bittadan tema bo'lib, bittadan bir yangi gap, mavzu bo'lgan shu. Bo'lsa 20 ta qo'shiq bo'lgan bo'lsa. Ko'ngil va yor-yor qo'shiqlari ham sizniki? Meniki. Yor-yor emas, ko'ngil meniki. Ko'ngil. Ko'ngil meniki. 2004-yilgi shu orzularim hammasini o'zingiz. Da. Shunaqa. Faqat meniki. Siz to'ringizda sirli va mafhum Rislog'oy deb ish mumkin. Ma'lumot yig'ish qiyin deysiz haqingizda. Masalan, ko'pchilik haqida ko'ramiz, kecha 4 ta she'r yozgandan keyin fotosessiyalar qilishadi, qadrdonlarim deb orqada o'zi yozmagan xonandalarni ham nimagadir ularning rasmini qo'yib rasmga tushadi, kitoblar chiqaradi, plakatlar chiqaradi, har bitta bayramda oilaviy rasmga tushib ko'rsatishadi, qaytinglar bilan va hokazo-da. Promo ashula ham e'tibor ishadi, klipda ham chiqsadi, kinoda ham chiqishadi. Nimaga siz hech qatda yo'qsiz? Qachon hech bo'lmasa bir Rislog'oy Xotanovaning kitobi chiqibdi degan narsani eshitmadim, deyman, yo'q. Bexabar qoldim. Kitoblar ko'p chiqdi. Men hattoki kitobim ham chiqdi demoqman. Bilmadim, shuni ham o'zi mehnat mahsuli desa shu kitobku shoirdi, to'g'rimi? Shuni ham men chiqardim demoqman-da, chiqibdi, tarqatdi, sotilibdi, yo'q ketibdi. Chiqardim kitoblar. Mangacha nimadir foyda ko'rdim hech bo'lmasa undan. Er sotib oldi. Shu darajada yaxshi chiqadimi ish kitob. Tak, plan yozib qo'y, kitob chiqaramiz. Chiqaringlar. Yer sotilgan darajada. Qaysi jonlangan satrlarda yig'lagansiz? Ya'ni o'zingiz yozgan she'r hali suhbatda boshida aytdingiz-ku, qaysidir qo'shiqni yig'lab-yig'lab yozganman deysiz. Qo'shiqlarga chiqqanlaridan. Mani juda ham qattiq yig'latganlar. Ko'taraman. Haligacha, hozir ham bir yut yerga qon endi deyishiga Otabek Muhammad Vohid. Otam uchun men 20 yil she'r yozaman u kecha. 20 yil otam uchun, onam uchun juda ko'p she'r yozdim, otam uchun yozaman. Bir nima qisib, bir nima ushlab turaverdi. Oxiri yozdim.
Belki otizmi bilmeganingiz uchundir, chunki siz tug'ilganingizda olamdan o'tganlar edingiz. Shuning uchun ham. Qanaqadir onam mayadimmi, qanaqadir o'zim mayadimmi bilmayman. Otam yo'qligini inkor qilib keldim-da, oxiri chidamadim, yozdim. Hech qachon hech qaysi qo'shiqchiga mana shu yerimni ayting demaganman. Men baxtli shoirman. Mendan so'rashgan, men hech qachon intimos mana shu yerimni ayting demaganman. Otabekni taqdirmaniki o'xshashroq. Uyan dadasiga to'ymagan. Men ko'rmagan bo'lsam u to'ymaydi. Shu Otabek do'stim, eng yaxshi do'stim, yaqin do'stim. Otabekga telefon qilib shunaqa she'r bor. Otabek, ayting shuni dedi. Aytasizmi ham, eshitib ko'rasizmi ham? Shu berib yordim, aytdi. Haligacha shu burgut deyishiga haligacha yig'i keladi. Shu satrchalik meni boshqa narsa yig'latmagan. Keyin bir narsa Ozodbek telefon qilib bitta qo'shiq qildik, bitta eshitib ko'ring, asrlarga tatiydigan qo'shiq bo'ldi dedi. Qatashmasam shunaqa dedi. Keyin qo'shiq qo'yma ko'chada edim. Telefonda turib eshitdim. Baxtin ko'ring O'zbekiston bolasini. Shuni to'liq holatda eshitdim. Hamma yog'im jizilladi. Sizning she'ringiz? Mani she'rim. Shu qo'shiq nimadir qaytada yig'laydigan narsa bor, bilmayman. Shu qo'shiq hozir ya'ni eng hayajonlantirgani bu bo'lgan, yig'latgani. Yig'latgani bo'ldi. Daryo toshsa, keyin dengiz to'ladi-da. Barkamol avlod yilida aytilgan bu narsa. Haligacha qatadir eshitib qolsam, mana shitimga buni nima qiladi, nima bilmayman. Vatanparvarlik hissi bo'lsa kerak. Balki. Men rostdan ham vatanni yaxshi ko'raman. She'riyatga sizni turtki qilgan o'zi anunda kim bilan suhbatlashdim? Agar Hurmatjon aytdilar. Sanatga kirib kelayotgan aksariyat ayollar, mana men erim bilan ajrashmoqman, shu dardim bor. Shuni she'r qo'shiq qilib bering deb men sanatga kirib kelayin degan niyatda ularda ham shuni kulib gapirdilar-da, unaqa niyatda kelish kerak emas deb. Lekin meni bilishim bo'yicha umumiy mana shu ijodga qanaqangi bir turtki berilgan, ayniqsa shoirlarda qanaqadir bir dard bo'ladi. Dardi bo'lmagan odam bunaqa yaxshi ma'nocha she'r yoza olmaydi. Siz hayotda qanaqa bir bitta va balki holatmi yoki anchami? Tabiatanmi? Shoir tug'iladi. Boshqalar bilmadi. Tarbiyalab bir zo'r qilib olish mumkin bo'lmagan soha she'riyat. Tug'ilmagan bo'lsa u bo'lmaydi. O'rgatib bo'lmaydi. O'rgatib bo'lmaydi. Men tug'ildim. Shu tug'ilganda shunaqa tug'ildim, hozir ham shunaqa. Ko'pchilik juda ham ko'pchilikni she'rini o'qiyman. Lekin nega duramchi qanaqadir bir mantiqqa tegmaydi-da. Chiroyli so'z tanlabdi, ha, chiroyli. Ha, to'g'ri tushibdi hammasi bo'lgan gap yo, mavzu zo'r. Negadir ta'sirlandingiz-da. Shu narsalarni o'rgatib bo'lmaydi deb aytasiz. Yo'q, uni o'rgatib bo'lmaydi. U o'sha qofiya qilish o'rganadi. U qanaqadir o'sha siz aytgandek bir chiroyli satrlar terish o'rganadi. Keyin o'shani she'r deb o'ylaydi. Shuni she'r deb o'ylaydi-da, keyin men zo'r she'r yozdim. Конечно, suniy narsa suniydi. Suniy narsa suniyga ta'sir qiladi, jonliga ta'sir qilmaydi. She'rsizdan turoq, agar siz qofiyasi to'g'ri keldimi? Vazn o'tib ketmadimi? Mana so'z noto'g'rimi dedingiz, u she'r emas. U she'r 2 minut, 1 minut ichida shunday quyilib keladi, ulgib olasiz arang yozishga. Bo'ldi, o'sha she'r. U naqilib u bilmadim u nima. U she'r emas. U shunaqa shoirlar she'r emas u. Menga keladi mana she'r yozib aytaman-da. Nimaga aldayapsan? Shogirdlarim keladi mana she'rlarim bor zo'rlari ham. Bir ikkita chiqadi. Chiqmaganlarga aytaman. Nimaga aldayapsan? Kim aldamoqchisan? Sen o'zingni aldashni boshlading, endi boshqalarni ham aldamoqchisan. Bu she'r o'qiganda odam devorish kerakmi? U katta bo'lishi, u kitoblari o'qishi, u falsafalari tutishi, Yunon, Rim falsafasi, Hind falsafasi qilish kerak emas. U o'zbek, u tug'ildi o'zbekda, o'zi hammasi shoir. Qalban shoir. Yozsa yozmasa shoir. Shu millatning bolasi. Xuddi hindlar tug'ilib boshlachi bo'lgan. Ha, tug'ilib boshlatganlarga o'zbeklar tug'ilib boshlaydi asli. Endi u baytingizga urmak. Hali aytadiku, bahorda binafsha jil, yo'q, bu ham she'r. Qanaqadir tasvirlarda u she'rmas. Kesini daftar yopamanni qo'liga beraman. Yo'q qilsamdan shoir chiqmaydi. Balki xafa bo'lar, balki xursand bo'lar. Siz o'zingiz mana shunaqa san'atkorlar bilan uchrashtirib, endi ularning aksariyati mana shu sizga olib kelganda shu mana ham qaysidir ashlo bo'lsin deb olib kelsa kerakdir-da endi. Shunaqasi bo'lgandi, kimdir ko'tardingizmi shu kimgadir tanishtirib chiqardingizmi kimdir shu yerdan? Shoirlardan.
shogirdlarimdan she'ri shu birortasini qo'shib bo'lishiga birortasini ko'tarishga arziydigan hozircha yo'q. Yulduz Usmonovaga yozganmisiz she'r? Ha. Qaysi? Shaytonga bo'ysungan yuraklardan boshlandi. Ha. Atirgul gul gul atirgulda tugadi. Ungacha shaytonga bo'ysungan yuraklar u anu haligi esir do'rlari shekilli. Siz o'shandan bilib olmasiz. O'shandan bilib olmasiz. Men o'zimni dinozavr deb yuraman. Haq. Davrdosh ekansiz. Agar sir bo'lmasa, yoshingiz 74larni chekirdi. 74-yilda 41-ga kirdi shekilli. Yo'q, o'xshamaysizlar. O'xshamas ekansiz. O'g'li qadim 74-yilning 3-noyabrda tavallud topgan. 3-noyabr. Endi arslon i anaqa skorpion bo'lar ekan. Ha, ikkitasi ham vahshiy. Endi qarang. Yulduz Usmonova bilan ishlagansiz, Ozoda Nursaidova bilan. Bugungi kunda qanaqadir bu nima qanaqa ataladi bilmayman, hozir noto'g'ri chiqib qolmasdan fikrimdami, qanaqadir bir vafo haqida emas, qanaqadir anaqa emas. Shunchaki qanaqadir bir davri bor odamlar bilan ishlayotgandek bo'lib qolayotgan ekansiz-da. O'sha paytda Yulduz Usmonova Ozoda, bugungi kunda Ozodbek va Gulsanam. Bu nima bilan bog'liq? Yo'q, sizni o'zligingiz chaqirishmaydimi Ozoda bilan Yulduz opa? Nima uchun ularga hozir haligacha yozmayapsiz hanuz? Yo, Ozoda bilan ishlayapman. Bir qaradim, ikki qaradim, yana qarayim. Ozodani bitta tomonini aytib o'tmasa hech ham iloji yo'q. Ozoda bitta zo'r gap aytdi menga. Haligacha o'sha gap ta'siridaman. U meni naqa deydi, do'stim. Mana she'rlarimni yozsiz, yozib berasiz. Yo, o'zim yozaman. Ikkalamiz ham yeplamasak men qo'shiq aytmayman deydi. Ha. Ozodani ikki o'sha meni taniganimdan biri bu yog'ida boshqa shoir aralashgan qo'shig'i yo'q. Ozoda yo mana she'rimni aytadi, sizikini aytaman, yo aytmayman, shu gapida turdi. Men o'sha oxirgi mana muxlislarim sog'indim. Yana nimalar qildik? E'tirof et. Shu qamas maniki yana. U bilan ishlayapti. Lekin yor-yori kim aytgan? Boshqa odam yozgan. Undan ham tanimasdim Ozodani. Yo'q, qanaqa shaxsan tanimasdim. Bilardim Ozoda degan bir shirin nafas hofiz borligini, lekin tanishmagandim. Men o'sha nima bilan kirib keldim? Gadoning dushmani gap. Endi Yulduz Usmonova Usmonova bilan ishlamayotganim sababini o'zim bilmayman. Kontaktimiz yo'q, ishlasamiz yo'q, mana shu yerda oralar uzildi. Hozir qo'shiqlari bilan aka. Men hamma bilan ishlayman. Faqat kimdadir rosa udashni chiqadi, zo'r omadli chiqadi, kimdadir qilmas. Balki qaysidir xonandalar bir-biriga ikki o't orasida qolib ketishligi ham sababchi bo'larmikin deymanda. Yo, balki qaysidir xonandalar o'zi kutadigan rejimda bo'ladi. Masalan, Yulduz opa balki kutadigan xonandadir. Qani olib kelsin, nima bo'ldi? Ha. Do'smona. Endi bilishim bo'yicha siz Ozoda opa bilan ko'proq do'stsiz. Do'smona. Do'stona. Do'smona. Boshqa chora, o'tda qanaqadir anaqa yo, "Ma boring, sen boring" degan narsa yo'q. Kelasan, kutaman. Ha, bo'ldimi, bo'ldi. Yo'q, do'st. Juda ham katta do'stlik bor. Endi Yulduz opa bilan haligi siz aytgandek nima qaytimda ko'rishgan mana hech narsa tushunmayman. Operatsiyasiz deb ana she'rlaring bormi desa mana deb daftar berganman. Ichida 80 ta she'r bor edi. Mana undan keyin men unaqa yozib bergan, mana qanaqa biz Yulduz Usmonova bilan ijodiy jarayonda o'tirmaganmiz. Birga o'tirib ishlab, unaqa narsalar bo'ldi. Bir marta menga ana uni aytib berganlar. Yor-yor haqida bitta qo'shiq bor. Meni suymaganga yor ayladilar. O'sha yangi qo'shiq qilayotgan paytlarida fortepianoni chalib aytib berganlar. Shu jarayonda ko'rganman Usmonni. Ozoda bilan biz mohinni o'qlab o'tirib ishlaganmiz-ku. Qatiq keldi deguncha ishlaganmiz. Rost. Kechasi o'tirib, "Sut qatiq qayva keldi" deganda shundoq ketardim. O'sha paytgacha ishlagan, "Yo'q, mana tema bo'ladi, yo'q, bu bo'lmaydi" qilib ishlaganmiz-da. Shuning uchun Ozoda menimcha, men Ozodaga hazillashaman. Rostdan ham bilan ishlaganim, men sizga mendan boshqasi chidamaydi yani. Chunki o'zi tushgan deyshadi, bir birga tushadi. Ozoda ichingizdagi yo'q narsani ham tortib oladi. Avrot shu. U ijodkor-da, u bitta san'atkor emas, Ozoda ijodkor. Lekin juda ham sustdi bugungi kunda.
ijod deymizmi yo she'r yo'qmi? Mana bunaqa narsada qarang, hozir ozida pap bilan ishlagansiz-da. Hozirgi endi men taqqoslash bo'yicha emas, o'sha haligi o'sha shoirani ham qanaqadir bir qalbi bo'lgandek xonandalar ekan bo'lish kerak deyman. Negadir men fikrim. Endi ular o'ylashadiki, mana men ularni yomon ko'raman deb o'ylashadi-da, unaqa fikr tug'iladi, masalan, Ozodbek va Gulsanamni. Yomon ko'rmayman, yomon ko'rishga nima? Sahnani talashadigan joyim bor ular bilan, xonanda bo'lmasa. Men shaxsiy fikrim bo'yicha qanaqadir qalbi titrata shu she'rlaringiz ham ularga tushmayaptimi deyman-da. Masalan, Gulsanamni aytgan qo'shiqlaridan yor-yorni eshitganimda Rislog'oy xotin bo'y yozgan dedim. Topibman-a. Topdim. Hatto vaholanki bir xil so'zlar emas, lekin o'zi nafas sezilar ekan-da. Shu qanaqadir yaqin keldi-yu, lekin qanaqadir bir shu ko'proq shu grammatist nima deydi? Notaga tushish, mahorat bilan kuylash, tonda turish va hokazolarni chiroyli qilishadi-yu, qanaqadir bir qalbi berishmaydimi, yo'q his qilishmaydimi o'sha dardni? Yo'q unaqa dardni ko'rishmaganmi? Deyman-da. Masalan, siz yozgan she'rlaringiz ozoda etganchalik darajada yetib bormadi. Uladik, ular etgan ijrodagi she'rlaringiz, tushunasizmi? Mening fikrim bo'yicha. Yo, bu to'g'ri. Ozoda mana nechta she'rim aytgan bo'lsa, yaralishini ko'zi bilan ko'rdim. Men ozodani peshonasida o'tirib bitirganman she'rlar. Men Telegram orqali yo WhatsApp orqali yo telefon orqali birorta she'r o'qib bermaganman unga. Men har bitta she'rni ozodani xonadonida, ozodani oldida bitirganman. Masalan, o'sha kel endi bir to'yib yig'laymiz, ko'ngilli ham o'sha sizni yaxshi ko'raman degan narsangiz dardlashib u bilan. Yig'lashib endi o'zimizda dardlarimiz bor. Rosa ezilib mana kuygan, mana uyimga kechasi 2 da tashab ketgan uzun uyiga. Uyiga yetib bormasdan shu ko'ngil bitdi. Do'st bitta she'r yozdim, o'qib beraymi sizga deb telefonda o'qib berganda qaytib kelib olib ketgan shu she'rni. Yig'lab olib ketgan. U hozirgi xonandalar qanaqa bo'lyapti? Mana bunaqa she'r yozib bering. Telefon orqali. Xo'p, yozasiz, yoqsa aytyapti. U paytdagi shoirni ko'zidagi ko'z yoshi, u paytdagi shoir qaltirayotgan qo'lini, she'ri ta'siridan. She'risiz deb yozib qo'ysangiz, hech kim eshitmaydi-ku. Yaratilish jarayonida nechta asab ketadi, men bilaman buni. Men bunaqamanda bir farzandsiz bilan gaplashsam farzandsizday sezaman o'zim. Bir yolg'iz bilan gaplashsam yolg'izday sezaman o'zim. Sintez olaman shu narsa. Shunchaki ham meni bechora mashinaqa ekanda o'tib keta olmayman. Endi she'rini yozgandan keyin ana shu odam bo'lib yozamanmi, yig'lab u jarayonni ko'rmagandan keyin u quruq she'r o'zini aytgan tegmaydi dediliga. Men ko'p aytaman, men ijod qilish sog'indim. Men siqilishni o'ylashni, tema qidirib, mavzu qidirib, odamlarga yoqadigan bir nimani odamlardan olib, odamlarga qaytarib berishni sog'indim. Lekin unaqa ijodkor yo'q hozir. Ozoda tirik-ku. Ozoda tirik, lekin ozodani chiroyli qo'shiqlarini bilmadim, yetkazib berish bilmayapti shekilli. Bor unda hozir. Yo, birga borib shu narsalarni hozir shu sog'ingan narsalaringizni, ey do'st, o'tir, kechishlaymiz, bilmaysizmi, o'sha do'g'rilarni ishlab. Masalan, ijod endi bahona emas-da, zapret. Tushunasizmi, mening fikrim bo'yicha. Bahona emas. Masalan, kimlardir boshqa narsaga chuqurlashib ketishadi, kim u bu deydi, meni videoyimni ozoda tarqatibdi, yomon tarqatmaganman. Mana shunaqa narsa bilan keng ommaga ko'rinib turgandan ko'ra, menimcha ijodiy ovozlariga ham aytdim. Bo'ladi deyaptilar, balki sog'liq menimcha muammo bo'ldi, yana nimadir bo'lar. Sho'x qo'shiqlar ham yozasizmi? Yo'q, qilmayman. Yo'q. Qaysi qo'shiqlaringizni hozirgi bugungi kungacha bilganlaringiz sho'xlaridan? Masalan, mana yomon qilmadim. Yangisi yo'q ekan. Anchalar yozayotdi. Ozodbekka menimcha yozib bergansiz sho'xdan. Ha, uni ham ja sho'x deb bo'lmaydi, kechir. Kechirgin endi jonim, kechirgin. Xonzoda qiz taxtinga yelka tutay, yo'q dema. Ana yaxshi. Qani yorim kelaman debki. Yani sizga yoqmaydigan she'r maniki. Bozordan saqich olib chaynab kelarlar xon. Yo, u ashulani ochig'ini aytsam, yo, qattan bildingiz menga yoqmasligini. Men eshitmagan edim. Shunaqa bemaza qo'shiq bor deb yozibsiz. Saytingizda o'qib qoldim shuni. Bachkina bir. Vaqt qilib qilayotgandir mana ko'zingizga qarab. Endi qarang. Shunaqa mayli.
o'tda yozganimni eslamayman, lekin hozir yuzingizga tanqid qilyapman deb shu gapni. Qanaqa bunaqa titrab yig'lab yozadigan odam chaqich chaynab yozvas. O'sha holatga kiraman do'st. Qanaqa qilib yozdingiz uni? Saqit chaynab yozdingizmi? Yo'q, gap bunda emas. Bunaqada she'riyatda ba'zida. Ba'zida bir odamlarga bir yangi gap aytgisi keladi. Mayli u bachkani, mayli u zo'r, mayli endi to'g'ri, oyoq uchun ham qo'shuv bo'lish kerak-ku. Bo'lishi kerak. Qalb uchun emas. Yo, bunaqa bo'ldi. Men aslunkida o'tiruvdim. Avtobus kutibman aslan. Lali o'tib ketsa qutaydi. Bitta qiz saqich aynab kelyapti-da. Balan bo'ladi. Qars qo'rsdi, to'plisi ham qars qars qilyapti-da kelyapti. Mani xayolimga bozordan saqich olib chaynab kelarlar. Bunaqa muskada emas albatta. Bozordan saqich olib chaynab kelarlar. O'ynab kelarlar. Alixonda kuzatib qo'ydim u qizni. Keyin uni prosta yozdim. O'sha saqich olib chaynab kelarlar. Alixondan bu yog'ida chiroyli gaplar bor. Endi ben doğrusunu aytdim da, men bozordan saqich olib chaynab kelar. Endi do'kondan degin keyin. Chunki undan biroz avval xuddi shunaqa mavzuda, xuddi shunaqa so'zlari bilan Yulduz Usmonova obitasini otman qo'shib qo'yilganidek, Lalixon degan. Qanaqadir bir muxlislar aro bu narsa muhokama bo'ldi internet olamida, ya'ni Zabankini plagiat qildi. Lekin ochig'i esimda yo'q. Siz shuni yozganingizni men hozir bildim, tanqid qilganimni o'zini eslamadim. Menga Lalixon degan so'z o'zi yoqadi. Lal degan so'z asli yoqadi. Asli yaxshi ko'raman. O'sha Lalixonni ham qo'shib ham yaxshi ko'rardim. Men uni qanaqa qilib bo'lsa ham yana bir marta olib kirgim keldi. Yana bir marta shu Lalixon degan so'zni jonlantirgim keldi. Endi qarang, u qo'shib o'zi bachkana qo'shib eslasangiz. Lalixon hayda qo'yingni boqaman. Eshitdingiz, bachkanaga o'xshaydi. Lekin oshiq ichidagini to'g'ri aytayapti. Qo'lidan kelgan ishni aytayapti. Da Lalixon hayda qo'yingni boqaman deb turib orqasidan maqsadini aytayapti. Lablaringni qistab olam chaqaman. Qanaqa qil? Endi qanaqa qil? Uni inkor qila olmaysiz-da, oshiq to'g'risini aytayapti. Men ham to'g'risini aytdim. Lalixon o'sha kuni saqichcha dedi. Odam qanaqa bo'lmasin, to'g'risini gapirsin. O'zini fantaziyalar, ham bir qanaqadir bir shahvoniy fantaziyasi turdi. Lablaringda pista bodom chaqaman. Ha, o'g'lim. Hayda qo'yingni boqamandan keyin pista bodom chaqaman. Endi hayda qo'yingni boqaman degan odamdan boshqa nimani kutyapsiz? Yo'q. Yaxshi tesha bo'ldi bu narsa qolmasinga og'zida. Endi oshiqlar shunaqada oshiqlar nimalar deb o'rmaydi. Og'zingdan meva yeyman emasmi? Asal z tvoyih gub не выпить мёд degan bir ruscha bir balani eshitdim. Shunaqa sifat narsani. Og'zingdan bonkendan choyingni o'zing ichib tanila degan she'r yozsangiz menimcha. Xonandalarimizda o'zini ijro mahoratini, ovozini ushlab turish uchun vokalga boradi, nimalardir raspevkalar qiladi. Shoirlarda qanaqa, siz adabiyotni ko'proq o'qib turasizmi, o'sha qanaqadir bir so'z boyliklaringizni orttirib turish uchunmi? Kitob. Yengilliklar. Ha, kitobni o'qimasangiz, uni farqi yo'q, qanaqa tarixiymi, fantastikami, romanlar, hikoyalar, she'rlar, g'azallar. Furqat bilan Muqimiyev kitobi doim yonimda turadi, mashrabdiki. Men yodlab qola olmayman, to'g'risini aytaman. Hozir o'qib bersangiz bir qatorini o'qib olaman. Lekin o'qiyman. Chicha baligi Furqatni yaxshi ko'raman, sevaman ijodini. Ko'p kitoblarni o'qiyman, sababi shoir yozayotgan paytda haligi boychechak iyun ayni yoz paytida gullar boychechak deb qo'ymasligi kerak-da, shoir bilish kerak boychechak qachon ochilishini. To'g'rimi? Yuragim ortida og'rida sanchib deyotganda meditsinani bilish kerak. Endi misol uchun deyapman. Shoir bilimli bo'lmasa, talantlini o'zi kamlik qiladi. Shoir bilimli bo'lmasa, albatta bitta xatoni, juda chiroyli xatoni qiladi. Shuning uchun ensiklopediyalarni o'qitaman. Sizni juda chiroyli xatolaringizdan biri qaysisi bo'lgan she'rlaringizdagi? Nega tamalsam kerak, ichingiz qolib ketgan bor, bilasiz. Yo'q, men hozir ochiqchasiga aytayman, mana mana shu qo'shig'imdagi hech bo'lmasa pista bodomni chaqqaningizni aytingdan to'g'ri bo'lgan. Shu to'g'risini aytib qo'yganim bo'ldi-da, bozordan saqich olib chaynab kelarlar hali. Lekin hayotdagi ko'z ko'zim bilan ko'rgan narsami, e'tiborsiz. Jarayonda ishtirok etdim. O'zingizni qalbingizdagi gaplar qaysi qo'shuvda, qaysi qo'shuv bo'lgan, xalqqa yetib borgan she'rda qalbingiz satrlari ko'proq bor? O'zligingiz. Balam parvoz gapiryapti demadim. Iltimos. Ishoning. Vatan degan so'zdan juda ko'pdir. Vatan deshiga onam ko'rpaqa o'tirgan ayvon keladi ko'zimga. Rostdan. Tandir hidi keladi burnimga. Men rostdan ham yaxshi ko'raman. Endi men
o'zimcha yaxshi ko'ramanda. O'zim yuragim bilan yaxshi ko'raman. Mukammal satrlarni isbotlab bera olmagandirman, isbotlab berishga harakat ham qilmayman. Sababi men yaxshi ko'raman, bilaman shuni, o'zim bilaman. Kimlar uchundir emas, men o'zim yaxshi ko'raman. Shu bolam dema vatanim meni. Xizmatingdan turmasam seni bolam. Bu yomon zot bo'lgan. Yozgansiz. Siz mana buni bilaman, juda chiroyli she'r. Shunda azgina bo'lsa ham shu yurtga, shu tuproqqa bo'lgan, shu tuproq hidlariga shukr sifatida bitta satr yozoldim deb o'yladim. Shunaqa qila olmasam bolam, men shunga ham roziman. Bolam dema vatanim. Katta yomon gap. Olani qarg'ishini, otani qarg'ishini olgan odam hech qayerga bormaydi. Iloyimni beribsiz-da shu yerda. Tug'ildim, chunki shu Chingiz Aytmatovni Sholoxovni biz katta yozishlar o'qib katta bo'ldik. O'sha dinozavr davrida o'qib o'shani o'z bilasizmi 41-yil urushini. Men haligacha aytsam kularsiz, balki to'g'ri qabul qilarsiz. Haligacha Krasnodon fojiasini qahramonlarini saytdan qidirib o'shalar masalan Lyubov Shevtsov shular haligacha o'qiyman. Shu paytda o'lib ketgan 41-yil. Biz uchun yashaylar deb devorlarga qonda yozib ketgan shular haligacha o'qiyman, haligacha bo'lib ketaman. O'shandan bilaman vatanni agar biroq toptasa, vatanni agar biroq xo'rlasa nima bo'lishi. Menga o'sha tuman shetimda turadi haligacha. Shuning uchun hayolim shu qadar kengki, menga hozir qulupnay desangiz og'zimga suv keladi. Men tasavvurim zo'rda. Meni ko'kka olib uchun burgitlar bo'lma. Yulduzman aytgan bo'lmish. Atrofimda nafaskash namart qoldi. Sizni matningiz. O'sha matn men hali ham burgitni osmonga ko'tarib, hali ham tashlab yuborishim xohlayman. Haligacha. O'sha man, o'sha yerda bu yilga alohida taqdimotida etdilar shu qo'shiqni. Mana shu. Lekin buni juda ham bir buyuk sayyot.com adabiyotshunos deymizmi, rasmiy tanqid qilgandi kitobida. Bir xonanda kuylayapti turkitlardan. Albatta. Adashmasam Tohir Malik. Albatta. Men e'tirozimni yozma ravishda yuborganman ularga. Yulduz Usmonova bo'lgan uchun emas. O'sha kitobdagi adashmasam mehmon hissiyotlarmi, mehmon satrlarmi degan kitob yozgan. Juda ham xunuk gaplar yozgandilar o'sha yerda. Haligi kimmidir bu it kuchuv bo'lgay, bu fohisha turibdi, bu bunday bo'lgay. Menimcha she'riyatda bunaqa xunuk gaplar bo'lish kerak emas deb o'ylaymanda. Bugungi kunda afsuski ko'ryapmiz. Hali aytganimda nimagadir shu rasmiy ravishda ishlaydigan shoirlarimizni qalbi bizig'imi tushunmayman, so'zlari shunaqangi xunuk, xunuk gaplar yozishadi. Nahotki qalb ijod shundan shu ijodda shunaqa ham foydalansa bo'larmikin deyman-da, bu alamzadalikmi? Bu nima deb o'ylaysiz? Masalan, shoirni ham gadosi gado dushmani gado bo'ladi deganda, shoirlar aro nimalardir bo'yotgan narsani ko'p ko'ryapman-da. Siz ham yoza olasizmi shunaqa xunuk gaplardan iborat she'rlar? Menga bitta muxlisim emas, bitta tanishib kelib degan aytdi. Nimaga hamma joyda boshqa shoirlarning nomi siz oldinginaqa yozmay qo'ydingiz? Alloh hamma joydan sizning nomingiz kelib chiqardi. Nimaga siz oldinginaqa mashhur emassiz? Eplolmayapsiz mana dedi. Mana aytdi, "Uka, men bu dunyoga faqat shu uchun kelmaganman. Men shoirlar bilan do'stlashishga harakat qilib ko'rdim. Men birortalarini yomon demoqchi emasman. Do'stlashishga harakat qilib ko'rdim, yaqinlashishga harakat qilib. O'zimni ayb qidirdim. Nimaga men davralar yoqtirmayman, nimaga men she'riyatni yoqtirmayman, ko'p narsani o'qiy olmayman, nimaga faqat men g'azal o'qishim kerak, Halima Xudoyberdiyeva, Zebo Mirzayevadan bu yoqqa nimaga o'ta olmayapman. Do'st bo'la olmadim, bir yovvoy bo'ri ekanman, men do'st bo'la olmadim. Unaqa satrlar yozishdan Xudo saqlasin. Hozircha yo'q, menimcha bundan keyin, men ertaga nima bo'lishini bilmayman. Hozircha yo'q, unaqa yozish niyatim ham yo'q. Chunki mana dunyoyimda she'riyat mana shuni qista turgan ustun emas. Men adabiyotga nimadir qilib bermoqchi emasman. Ishoning. Men kimlargadir nimadir qilgani bir qo'limga shaxs bir nima qilib kirkemadim adabiyotga. Bu she'riyatga demoqchiman. Adabiyot o'z-o'zidan bor, adabiyot 1000 yildan bir bor, adabiyotda ustunlari bor. Men ustuncha ham bo'lmoqchi emasman. Men shunchaki bitta bola taqtib, taq-taq-taq tosh kechasida yurgim yo'q desa ham yashayveraman o'shandan xursand bo'lib. Laylim sado bergan deb oshiqlar yig'lash uchun ham yashayveraman. Menga shuni o'zi yetadi. Mayli meni ko'chada tanishmasin. Mayli men bo'lmay, mayli hamma joyda kerak emas. Menga hech narsa kerak emas. Men
dertlerim bilen dertkeş, dertkeşlerim bilen sohbettaş basan böyle. Şunun için tanıt kılıçayım ki etiraz bildirmeyim. Şair bacca de işte inlemedim. Buralar şiirin uğurla bozu yazı dedi işte inlemedim. Ha, şuna sen bu yani? Dahşatları buldum. Bu... Adaştır varış kendir belki. Ya. Kaç zaman tırılık uğur geldiler ya. Aynen ben. Kim... Ağzı kapı mıydın siz hazır aytardım. Ne kıyam değişken aytamıyım. Köpçülüğü mühürsleriniz yüzüden duyup aytamıyım. Şuna kıyam değişti inlemedim. Buna kıyam inlemeyim ben. Mayli nima deysa deysin. Lekin telefon qilib, she'rlaringiz sog'inib ketdi. Qachon qayda berasiz? Tezroq kitob chiqaring deyshapti. Mana shuni o'zi yetadi. Baxtingga muxlislarim bor. Mana zo'r muxlislarim bor, Sardor. Chichcha yo'q qolsam she'riyatdan. O't qo'yib o'xshadi. Qani qilib. Shukr, maligi bitib rasmlarim bo'lmasa ham. Bittasi yaqinda Instagram. Men dedim, kallam o'zini rasm yopib charchadim. Yaqinda fotosessiya qolaman dedim. Mana qistani qisini. Instagram o'sha yerda rasm tursa hech bo'lmasa, ha? Hech bo'lmasa o'sha yerda rasm tursa, keyin to'rtlik darsarkan. Bir paydo bo'ldim. Jim xabarni o'qidim, yana chiqib ketdim. Endi astoydil ochmoqchiman shu narsani. Sababi ko'pchilikka nohaqlik qilayotgan ekanman, o'zimni yashirish orqali. Men haligi mavzuni sal biroz cho'zmoqchiman, davom ettirmoqchiman. Negaki, balki uni qanaqasini bilmoqchiman-da, bu odam qanaqadir bir nimagadir erishgan sari, taltayishi natijasimikin deyman. Sizda balki shu narsa o'shab turar deyman-da, haligi rasmiy shoirlarimizni aytaman-da. Masalan, Tohir Malikiy o'sha haligi mehmon tuyg'ularmidagi kitob juda xunuk xotik eshak bo'lib, men aytolmayman-ki, odam qanaqadir qarsidan taltaya boshlagach, masalan, o'sha shaytonat deymizami. Juda ham mashhur bo'lib ketganlardan keyin kelgan o'zlaridan qanaqadir payg'ambar va xudoni yasab olishni boshlaydimi satrlarda deyman. Chunki insonning huquqi bormi o'zini she'riyatidan kimnidir ayblashga? Sen qattan bilasan, butun umr 5 vaqt o'qigan namozing bilasan. Do'zaxga tushamikan sen? Haligi sen qoralab turgan, do'zaxga tushadi deb turgan satringdagi fohisha o'limidan oldin bitta shunaqangi buyuk narsa qorish mumkinki, o'sha jannatga kirib ketish mumkin. Nima uchun xudoni o'rniga ular yozadi deyman-da? Shu narsani men satrlarda yozib yuborganman. Men bu narsani hozir intervyuda gapirayotganim yo'q. Men buni 2-3 nusxada men u paytda boshqa joyda ishlardim. O'sha narsani o'qib, men she'riyatga qiziqishim, she'riyat emas. Umuman o'qish yaxshi ko'rardim. Soliq qahhori narsalarni yoqtirardim. Ikkiga Tohir Malikka shuni mehmon tuyg'ulari o'qigin deb menga sovg'a qilishdi. Xafa bo'lasmi, yomon o'tirganman shu kitobni to'g'risi. Bunaqa menimcha insonning haq-huquqi yo'q o'zidan payg'ambar yasashga yoki xudoning nomidan gapirishga, sen do'zaxga kirsan boshqa deb o'ylayman. O'shanga men bevosita bu savolni shu she'riyatga aloqador odamlar bilan muhokama qilishmi, fikrini bilish uchun hozir keldi-da shu narsa. Haligacha shu narsam tushib, ano, qop ketganda emanda jahl shu narsadan. Aynan o'sha o'sha inson burgitlarni tanqid qilgandilar, adashmasam. O'qiganman, ko'tarib otib borgandan keyin nima qilishini bilmaydi-da. Osmonga olib chiqqandan keyin nima qilishini bilmaydi-da, bo'lmasa bunaqa demasdi. Yana futbolchilarni ham tanqid qildilar, yaqinda qayerdadir ko'rib qoldim. Futbolchilar, aka endi chiroyli qaraylik. Qarishi ham chiroyli qarishi bor bo'lsa kerak deyman-da. sayyot.com Budaqa nima deydi? Arablar bitta maqoli bor. Shuhrat ofat deydi. Mashhurlik ofat deydi. Ko'targan ko'tararkan, ko'tarmagan yo'q. Haligi hadeb e'tiborda yuraversangiz, hammasiga o'o deyaversa, men aynan bu Tohir Malikman. Men butun o'sha mashhurlar, mashhurlik haqida umuman hech bu haqida ular bilan gaplashmaganmisiz? Yo'q. Men hech kim bilan gaplashmayman. Ishoning. Men hech kim bilan. Lekin ta'sir qilganmi? Albatta. Chunki o'sha davrda adashmasam juda ham Tohir Malik, shaytona tegiladi. Shunday buyuk zot bu gapi mandaqa faqirga albatta tegdi. Yomon tegdi. Lekin haligi andisham juda kuchli ustoz. Keyin miros olaymanmi bilmayman. Aytdim-ku, eshitaveraman, indamayman buni. Alamimni she'rimdan olaman, dardim bilan. Shunaqa. Men o'zi xohlab turibman, o'sha burgut osmonga olib chiqib, men bilaman, burgutda bek o'tarsan o'lsa. O'lsam sendek qush qulida o'layin deb turibman, bilaman, burgut tepaga olib chiqib. Men turibman, uni majoziy taraflarini ham tushunib turibman. Otvoraman. U nima deyotganini o'zi bilmayapti. Yo, men o'zim bilib yozganman. Juda yaxshi bilaman, burgut tepaga olib pastga tushirib. Men xohladim o'sha paytda shu narsa. Balki hamma balki mart qulida o'lganini yaxshi demoqchidir. Do'st majoziy nahotki tasavvuri ishlamagan deyin. Endi o'sha aytganimda gadondish, o'sha payt balki ko'rina boshladingiz. Tushunyapsizmi? Mana bugungi davrda masalan ochuvchasiga gap Botir Qodirovni
ota-onalar haqidagi qo'shig'ini o'sha Ahad yozganidan keyin bilmadim u senatorlik lavozimida o'tirgan Iqbol Mirzo akaga tegib ketganmi qarang-da tosh otyaptilar-da ota-ona haqida kuylashga haqqi yo'q juda ham shov-shuv bo'ldi bu narsa o'sha narsani bugungi davrda qaytishni qarang-da xuddi shu narsa yana rasmiy shoir qilayotgan ish-da bu Ben şairlerden bu narsa kutmazdım, doğrusu. Onun yanına ağaç, yani şair... Ana uşağın şair bacı değil mi? Bir iki de şair bacıları menge nisbeten yazıştı, nimalardır yazıp görüştü. Lekin satırlarını özü yapırdı de. Şu kadar hunu sözle işletilgen. Yani Iqbol Mirzo ona namı denem etişti, o yazgendi işte, korsat işte bir iki de narsana. Benim fikrimce şair hali güşe kalb oğandakigen. O'sh qalbini ham ko'rsatadi, o'sha satrlarda kimligini deyman-da. Menimcha bunaqa so'zni yozib tarixga kirgandan ko'ra menimcha umuman yozmagan ham yaxshi. Boshqa ish qilgan yaxshi menimcha deb o'ylayman. Keling bu salbiy narsalarni sekin yopamiz-da. U menimcha rostdan shu Shuhrat anaqa ham ta'sir etganingizda. Men adashmasam Ozodbek Nazarbekov bilan gaplashganimda intervyuda adashmasam agar xato qilayotgan bo'lsam o'zi Musiqaga she'r yozadigan shoirlarni tushunmayman degandilar. Yo'q, ularmi? Ha, siz bor edingiz. O'sha qula tushunmayman. Lekin xabarim bor, siz musiqaga ham she'r yozasiz. Yozaman. Uni shu taraf shu qadar ayb tarafi bormi deyman-da. Aliga serqirra savolda bu. Bu ham bir mahorat turib bo'lsa kerak shoirligidagi. Eng mahoratli odam yozadi. sayyot.com. Qarang-da. مثال چه پرتقاله هدنب جهاله ای پرتقاله از نه یلید خاله ابن الناس یلید خاله ابن الناس سنیلالاله یه موسکه مثال چون شما اوزویت یادش کرده سیز موسکه هم چونش ایسکره سیز سناغ نمالگن بلش ایسکره بوغن بوغن نمالگن بلش ایسکره ای پرتقاله با تو گیگم بسه یلید دیگانه کلوشنگ زوچانلی نرسه بو مخارت بو سوزی تیرب asabiylashib bir qaptalar yopishtirib chiqishingiz kerak-da keyin uni kimdir to'yda mazza qilmaydi hech bo'lmasa to'yda mazza qilib o'ynaydi diskotekada mazza qilib o'ynaydi dunyo yetmagan qilar bu eng qiyin ish chunki miyam og'rigani uchun keyingi paytlarda to'ymay qo'ydim asosiy daromadingiz nimadan shu she'r endi har kuni yozilmaydi har oy yozilmaydi yo'q bormi qanaqadir bir ani toshbolta oy boltayevlar ko'proq chiqadimi Mashhur masla deymiz-da, deymiz. Yo'q, qanaqadir pulim rosa bor ekanli. Nafsim tiyiqda, mana yetar. Hech alam qilgani bo'lganmi? Qaysidir xonandagi yozib bergan she'ringizni jonim, nafaqat uni ovozi, endi hamma ham ovozi chiroyli emas, hammaning ham iqtidori yo'q, lekin yashash kerak. Qozon qaynash kerak, sotish kerak. Hadib mashhurlar sizdan og'urmaydi. Qaysidir bir kimni premyer qilsam ekan. Ovozi xunik bir xonandalar kelsa masalan, yo'q deya olmaysiz balki. Yoki she'ringizni olib chatda e'tibor kelib etishi mumkin. O'zi bo'lganmi shunaqa she'ringizni kitobingizdan olib kuylayverdim yani, ruxsatsiz. Yo'q, unaqa yo'q. Lekin etishadi, etib olib kuylashganlarda. Shu hammasidan siz rozi bo'lganmisiz qo'shuvlarni? Hammasi. Ko'yningiz og'ritgani bo'lganmi shu taraflami? Ijod tarafi. Ijro tomonidan-a? Ha. Ijro qo'shuvni joni deymiz. Yulduzlar bilan ishladim shu choqqacha. Shu paytgacha faqat yulduzlar bilan. Bu to'g'ri, yangi chiqayotganlar bilan ham bir ikkita ijodim bor. Lekin asosiy ijroim xalq sevib, xalq yaxshi ko'rib turgan san'atkorlar bilan bo'ldi. Men har bitta she'rimni nimasidan ijrosidan xursand bo'laman. Menda unaqa bo'lmagan. Nima uchun Rayhon, Shahzoda, Lola va Munisalarga yozmaysiz? Sakramento deyman. Ha, o'yin bir sakramentsiz qo'rqib ketibsiz yozdingizmi? Yo'q, ular o'zin shoir bor. Yo, balki ularga kerakdir. Balki ular qanaqadir bir ma'noli qidirayotgandir, nimadir chiroyli narsa. Yo, qidirsa mani qidirar. Kamdarlik bo'lar. Telefon raqamimiz 99989 necha aytib oling. Titib ketadi. Murojaat qilsangiz bizga topib beramiz. Ko'p xonandalarni mazmun mohiyatsiz bir qanaqadir turuqsiz hozirga yetgandek. Endi siz mashhurlar bilan duosiz-ku. Mashhurlar, yulduzlar bu faqat bu milliy qo'shiqchilar emas, bular
milliy estrada, yoshlar boblaring bor. Ularni ham masalan o'sha mana bir bizani davrimizdan eslasiz, o'sha dinozavr davridan, mezozoy, pezozoy davrlariga o'tar davrlarida masalan Jahongir Otajonov yoshlar bob xonanda edi o'sha paytda. Qanday qilib chiroyli qo'shilayotgan sinfdosh qiz, tiyroqosh qiz. Biz shuni sinfdoshlar bilan o'tirib muhokama ham qilardik-da, qanaqa so'zlar ishlatibdi-da dirdik. Oq bulut deymizam boshqami? U ham yoshlar bob xonanda bo'lgan-ku o'sha davrda. Shunaqalarga she'r yozib bersangiz-da, qanaqadir u ham bir qanaqadir bir ma'naviy dars bor-ku. Qanaqadir yengil yelpi emas, qanaqadir o'sha sho'x qo'shiqqa ham chiroyli so'zlar qilsa bo'ladi-ku deyman-da. Bo'ladi. Kitob masalasi bo'yicha balki ulug'i kitobingiz yetib bormas. Kitob chiqarib shu qaysidir sayyod.com nima deydi? Masalan Munis Rizayevani yo Rayxonni hurmat qilsangiz kerak, nimasidir uchun. Hurmat qilib, seni hurmat qilaman. Mana bugun Bobur bayram bilan tabriklayman. Mana senga kitobim, ol. Masalan. Deb sovg'a tariqasida. Yaxshi fikr, buni qilaman. Menga olib kelib bering, 4ta 5ta ijo bo'lmasa o'zim berib, yonimizdan. Bo'ldi. Buni o'ylab ko'rmayman, rostdan. To'g'rilash mumkin-ku shunaqa, to'g'ri. Bitta endi bu yog'i endi albatta qanaqadir bir savol ham bo'lish kerak-ku, to'g'rimi? Bu bir eshitgan voqea ham bo'yicha bo'lganda, siz ishlagan juda ham bir yaqin deb bilgan xonandalaringizni uyida qanaqadir bir tadbir bo'lgan paytida siz kelganingizda o xonanda hammani yaxshi kutib olgan, hammani yaxshi joyga o'tkazgan, lekin siz eshik tagida qolib ketgan ekansiz. Buni juda ham ko'pchilik ko'rgan. To'g'ri. To'g'ri. Nimaga shunaqa bo'lib qolgan? Yuring deyishdi. Nima gapman? Tezroq ketgan bor edi. Shuning uchun to'rga o'tmadim. Asli menimcha joyim yo'q edi shekilli. Mana chorliroq savol bo'ldi. Yomon savol bo'ldi. Ha, qattiq og'irli savol bo'ldi. Bunaqa holat. Endi alam qilsa kerak-da, o'sha tadbir bo'layotgan joyda shu xonandani boshqalarga shu darajagacha qilganiga qancha mehnatingiz bor-da, i u kutayotgan odamlar. Va siz eshik tagida turishingiz. Kirganmisiz ichkari yoki ketganmisiz? Ketganman. Shundan keyin hech qaysi qo'shiqchining hech qanaqa tadbiriga bormayman. Esasen siz hatto prezentatsiyaga chaqirganingizda mana lütfan dedi-yu, kiyimim yo'q dedim. Esasen. Allah Men birorta san'atkorga gulam bermadimki, yomon ko'rganimdan emas. Hammasini jon omonmiz. Shunda sahnaga olib chiqib, xalqlar do'stligida mana deb Istiqlol san'at saroyida mana deb gul bersam, baribir Oliy aka Istiqlol xatami deb qo'ydi bir marta. Shuni ham xohlamadim. Shu ham reklamaga o'xshab qolmasin. Men Sardorni reklama bo'lsa. Sardor, bilasizmi? Siz halol narsa qo'yasiz. Yo'q, men mashhurlikni qosha qaritganda biljiratib qo'yishini bildim. Qaraganda ko'pchilik holatda 70%, 80%. Ko'chada bir erkin yura olmaslik, bir narsani kim bilasiz, mashhurlar o'qitdi, bu qutdi, mana u tez tarqaydi, tez har xil gap. Mani bitta so'z bilan Sardor hozir o'zida mana shu yerda o'zida qo'limdan qalamimni ham o'zim ham o'ldirib qo'yishim mumkin. Men roza ta'sirchan odamman. Xohlagancha yurib, xohlagancha jim. Choyir, mana bu narsani tushunmayman baribir man. Baribir tushunmayman shu narsani. Narx bo'yicha ham shoirga eng arzon pul beriladi. Endi u bitta sherga 100 dollar yo 50 dollar sher olgandan keyin u Captiva minib bora olmaydi tadbirga. U kinguchi muchi qaydandir kiyinib bora olmaydi. Bormagandan keyin osonan tagida qoladi. Endi unaqa mana shunaqa deb o'yladim. Mana shunaqa deb o'yladim. Boshqacha bilmadim. Balki noto'g'ri o'ylagan.
Aman canım amamız. Hal endi savol uchun o'zi uzr shu berganim uchun hozir sizni ko'yingizdan haq qo'ydim. Endi o'shanda qadrga achinar ekansan-da. Shunchaki tadbir emas edi siz uchun menimcha o'sha yerda. Bilaman uni o'tdi juda ham yaqin. Rislig'oyapa shaxsiy hayot shu qadar mavhumki sizda. Shu taraflarga ham o'xshashsiz do'stingizga go'yoki. Taqdir haqida gapirganda mana o sabab uchun siz gunohkor bo'lasiz. Manaqa bo'lmaganda unaqa bo'lardi. Unaqa qilmaganimda unaqa bo'lardi desiz. Men taqdirda sabab. Bu biroz gap bilan aytganda taqdir. Yolg'izlik qismat ekan. Lekin kimdir yolg'izligidan xafa bo'ladi-ku, ha? Kimdir bo'g'iladi, eziladi, nima yo'q, menda u yo'q, nima yo'q, menda bu yo'q. Menda unaqa emas. Niye ko'pchilik ishonmaydi? Ishontirish qiyin bu gapga. Shu turishimdan. Ana shu turishimdan roziman. Sevgan inson, masalan, yolg'iz bo'lmaydi deyishadi. Lekin u shoirlikda ham shu darajada anaqa bo'lmagan odam shoir bo'la olmaydi ham de. Sevgan. Sevaman. Unaqa bunaqa sevmayman. Aliga she'rlarimda degi dod faryodlar bekorga emas. Ilojisi yo'q. Bo'lmadi, iloji bo'lmadi. Bu taqdir. Nahazlashib qo'yaman. Dunyoda tamojida oson bo'ladi. Oilangiz yo'q, farzandlaringiz yo'q, boyligingiz yo'q. Boylik boyliklar mayli, lekin farzandi yo'q, u tamojadan aynan o'tkazmaydigan narsalardan biri-ku. Yo'q. Bu mening aybim emas. Harakat qilgansiz. Malajiz. Bejisasini hech narsa, hech qaysi farzni shunchaki tashlab qo'ymaganman. Kelajakni qanaqa ko'rasiz? Qarish bor hozir. Men qaramayman. Qanaqa? Men qarish yoshgacha bormayman. Nega? Men xudodan so'rayman, men qarish yoshgacha bormayman xudo qolsin. Mumkin emas-ku unaqa narsa so'rash. Yo'q, men unaqa uni o'ldir deb so'ramaganman. Bor so'rash ilojini yumshatdim. Sardor, unaqa. Chapdan o'ng nima bo'lishini bilmaysiz. Men bundoqda bo'ylarim. Ko'proq yaxshi ish qilish uchun, boshqalarga yaxshilik qilish uchun. Ko'proq yaxshi narsalar o'ylash uchun, vaqt ko'p bo'lish uchun. Ko'proq ilm o'rganish uchun. Ko'proq bir savob ishlar qilish uchun. Alloh menga shunaqa imkoniyat yaratdi. Nimalardir orqasidan nimalar farzandimmi deb onamdan xavotir xabar olmay qolish yoki turmush o'rtog'immi deb kimnidir xafa qilib qo'yish nimalardandir ayadiman deb o'yladim. Boshqacha o'ylamasdim. Boshqacha o'ylasam yeydi meni, tugatadi, yo'q qiladi. Umrim man umrim shunaqa qisqa o'ylaymanki, ana shuning uchun umr vahimasi bosmaydi. Qarasam nima bo'ladi? Ertaga mendan nima nom qoladi? Nima bo'ladi? Men o'ylamayman o'narsan. Chunki ajal kiprigimni tagida turadi mana, mana shetimda turadi ajal. Men bugun o'lib qolasan desa ham ajablanmayman. Qo'rqmayman men o'limdan. Mana shetimda turadi. Mana shetimda tashlab ketadigan narsangiz ham yo'q, o'shaning uchun balki qo'rqmaysiz o'limdan. Xo'p, shundoq ekan, men umr o'limni men 20 yil uyoqqa qo'yib qo'ymaganimdan keyin 20 yil uyoq o'yladimman. Shu mana shetimda qatimdadir shapas turibdi. Shu 20 yildan keyin men nima qilaman hozir xo'p shu yer ostida. Na qo'rqmayman. Bu birinchi sababi. O'limni juda yaqin olganim uchun hech narsadan afsuslanmayman, taqdirdan afsuslanmayman, xafa ham bo'lmayman, qo'rqmayman. Nimaga uni shu qadar yaqin olasan? Balki sog'ingandirman, balki ilmim, olgan tushunchalarim, ko'rapti hayotda ko'rayotgan narsalarim mana. Ko'p judoliklar ko'rdim, ular juda yaxshi edi. Nahotki shu qadar baxtni sezmagansizki, bo'y bergansiz. Sezib qolganim uchun uncha-uncha vaqtni men sizga qo'ydim. Bu birinchidan. Keyin haligi o'zbekmiz-ku, jiyan ko'p, aka-uka ko'p, opa singil ko'p. Anaqa. Ani bunaqa. Koreyalar uyda o'tirmayman.
sizni betob ko'p bo'ladi deyshadi-da. Balki bu savol bilan bog'liqdir. Qanaqadir bir boshlashga ham xohlamasligingiz turmushimi? Zavodskoy defekt. Kasalim shunaqa. Unchalikimda ham bor edi. Asrab. Yo, unaqa jiddiy emasmi u? Olishtirishingiz kerak. Ha. Nazoratda o'sha olishtirmasangiz minib oladi, olib ketadi. Yana bir sog'lom sport bilan shug'ullanib ketgan dup etib kamaz urib ketsa ham o'ladi-yu. Endi men sayyot.com unaqa emas-u. E'tibor berib turmasam, ustimga chiqib oladigan kasallarim bor. Nazoratni yaxshilab ishlab turmasam, lekin kim sog'? Kim sog'? To'g'ri. Menda ko'proq bilinib ketishi zaifligimdan bu. Organizmim zaif. Ko'p narsa o'tdi boshimdan. Ko'p kasalliklar o'tdi boshimdan. Olishaverib. Endi siz hozir endi to'g'ri falsafa bilan yondashasiz. Ertaga nima bo'ladi menga anaqa deysiz-u, lekin mana shu kurashda yengilib qolsangiz o'lim bilan emas. Kasallik bilan yengilib qolsangiz. Na o'limingiz keltira olasiz, kiprigizdan yaqiniga, na boshqa nima qilasiz shunda? Shu narsalarni o'ylaysizmi? Albatta o'ylaganman. Nimada qishloqda ketib qolgan tarafi ham bor-ku, masalan, o'lim sizni kiprigingiz tagida bo'lsa, kasallik o'zingiz ichingizda ekan-ku. Eshiting. Men qishloqda ketmoq chopib yurganimda, dalada yurganimda 17 yoshimda. Men Toshkentga ketaman, mashhur bo'laman. O'shanda u she'r yozish boshlagan ekan, va shekilli. Agar qo'shiqchi bo'la olmasam, she'rlarim Yulduz Usmonov aytadi degan, o'shanda Yulduz rosa mashhur bo'ldi deydi. Ato qildim ikin men ertak. Desa, orzuyni yig'ishtirib oldi, işte, sana dedi. İşte. Sen traktörçünün balası şunaka bulasın. Birinci işleyen kalanlarım Yulduz bo'ldi dedi. Ben birinci Yulduz bilen işleyeyim. Hakikatta birinci işleyen kalanlarım Yulduz bo'ldi. Kotarışıp tügüllerini, kirip geldi uyga savçılar. Dinozavr doğrudan avvalgi ku. Men 74-yilligimda sizdan chiqardim. Sizdan chiqdim. Keyin bu orzuim bo'ldi. Keyin men Toshkentdan uy olaman. Shunaqa kullab, shunaqa puliga zor bo'ldimki, ikki tiginga shunaqa zor bo'ldimki, ustimdan kulishdi, sen kambag'alsan dedi. Men hali dollar belini qayroq sanayman dedim. Shunaqa kullar keladi. Nimanga? Qaysi hunaringa? Men qilaman shu ishni. Qildim. O'zi kuchim bilan biroq ikki tigan akam uch tigan hech kimdan pul olmasdan Toshkentdan uy oldim, sotib oldim. Keyin Xudo meni shu erta qaritib qo'ymadi. O'zingiz aytyapsiz 74 yoshingiz. O'sha Xudodan so'raganman, meni kasal qilib yotqizib qo'y, va bunaqa qilmaydi. Ko'p juda ko'p bo'lgan. Loy etganingiz kelsa, lekin baribir. Xudodan keldim, to'g'ri. Lekin hamma narsaga dardlar azon kabilardir deydi Rumiy. U Allohni eslatadi deydi. Men o'zimni kibrliman deya olmayman. Men kibrim yo'q. Men birov bilan olishgan, talashgan kuchim yo'q. Mayli o'sha kasalligim bor qasdi. O'zim bosib yurgan. Shukr. Men nima bo'lganini ham shukr deyman. Boshqa ilojim yo'q chunki, yo'q, ichimdan aytaman buni. Lekin boshqa anaqasi ham yo'q, shukr qilaveraychi balki. Favorot, avorot. Yo'q, lekin men kasal bo'lib, yostiqqa boshimni qo'yib yotmayman, chunki 18 yoshimdan beri Xudodan so'rayman bu narsani. Tik oyoqda yurganimda ketay Xudo deyman. Kecha kulib turdi-yu shu. Kecha men bilan gaplashdi-yu deb qolsin odamlar. Stoplar. Turganimda yo'q, hech qachon gaplashmaydi. Yo'q, hech qachon yotmay demagan. Men bir yaxshilik tarafdoriman. Ha, yaxshi. Yaxshi bo'lsin deymiz. Endi siz yaxshilik faqat o'zingizga nisbatan yaxshi emas ekansiz-da, o'zingizga nisbatan o'zimga düşman deyman. Siz yo ko'nikkanmisiz yolg'izlikka? Qanaqadir bir bilmayman. Ilohim, shunaqangi bir hodisa bo'lsinki, hayotingizda shunaqa tilagim chindirlan. Shunaqa baxtlimanki degan shuni baxt haqida o'zingizni shaxsiy bir she'rlaringizni bitib yuboring. Yo'q, men o'zi men baxtliman, chunki onam boshqacha yana bo'lsin deganda. Boshqachasi bunaqasi ham bor ekan deganini aytaman-da. O'zi baxtlisiz, to'g'ri?
İlahi. Başka çeşiyen bu sen daha önce. Bu yan tarafı yan var diyeceğim bak. Diyeceğim de telefon ben sizge. Tamam. Gelin. Sizden şeriat ki kızıkkan muhlislamı. Sizde özünüge ustaz diyeceğim muhlislamı. Sizde satırlarizde yığılegen. Sizde satırlariz bilen oğungen. Kalplerge maslahatizmi, fikirleriz bilen. Müracaat kısayız. Ayet olmayan da mı hakkı dayan etsiz? Hani ki ben üçte maşinem var. Hani tuttu da can var dese kimdir? Hani ben onun var, hani onun var. Orası ben hazır mahtan unuttum. Ben mühürüslerim var. Miras yakışık olamam mühürüslerim. Hakikatte yakışık olamam. Hakikatte bari yoğun. Hayatta küçük olayken bu sen yaşayış ki bir tamamından uşak duruyorlarım şurada. Bitti satırım ne ki yaşı görüp okuşken bu se. Bitti satırım ne ki beşiği tepesine çıkken bu se. Bitti satırım ne ki kalp daftarları yazışken bu se. Ve şu isim egesi kattaligi, kimligi, kanakaligi bilen kızışken bu se. Hammalarga rahmat. Ben şunu koklardım ki onları kalbige doyum şiir sıksın. Yaşı şiir mi? Aytmış ben ki dertli şiir mi? Kunoq şiirmi, sirli şiirmi, ishqiy şiirmi, mayli şiir sizsin. İlohim yo'qlab tursin. Unutilgan eshikdan da xunuk eshik bo'lmaydi. Bo'sh beshikdan da xunuk beshik bo'lmaydi. Mana to'lib turgan beshigim. Mana yopilmayotgan eshigim sizlarsizlar. Men sizlarga loyiq emasman. Loyiq durmanim bilmayman. Men zo'r shoir emasman, durman. Shoir durman buni ham bilmayman. Lekin sizlar bilan qo'shiqlar orqali bo'lsa ham dardlashib turganman. Sizlarning borligingizni bilib mas'uliyatni his qilib turganimdan. Sizlar uchun yig'lab-yig'lab she'r yozayotganimdan xursandman. Baxtimga sog' bo'linglar. Shogird men shu insonman ustozim deganlar ham ko'p. Ular hammasiga aytmoqchiman. Jonli she'r yozinglar. Tirik she'r yozinglar. Bolalardagi yurib, otalardagi boshlar sizlasin. Men hammani oldida shuncha eshitib turgan sizning muxlislaringiz juda ko'p. Hemen oldu da sizge rahmet etmişim. Yoklayganız için, çorlayganız için. Ve cüde köpce oylarda bana şanım gibi ilk sözler etkeniz için. Hamasını okup bölüp yürüyendim. Demek ki yaşlı söz hamamızdan, yaşlı sababız. Rar sözden, rar da hata okuyken bu sen huzur. Bunu söyler ki benim adım yolda. Benim adım değil. Hiç adım yolda. Rahmet kamerine. Yani ekskluzif tarzda diploma hiç bulmasa hazır bir kaysıdır onlara da bir okla bir de canlı icra ekskluzif bulsa kaysıdır bir şiir izleme kıskaça bir canlı icra okuyarsınız. Onam iki kat aralara ne diyorum? İki kat aralasın. Ki gaytar ya cabbar Allah ya Allah. Senden başka kimim var? Allah ya Allah. Yazı yaman çöllerde Allah ya Allah. Asra göçü egen bari Allah ya Allah. Asra göçü egen bari Allah ya Allah. Bravo. Xonanda bo'lish kerak, diplom bekor yo'qdi, lekin mana fikrim xonanda bo'lish kerak. Juda chiroyli ovozingiz, mahoratingiz bor ekan. Rahmat sizga. sayyod.com Hech qaqa sig'mayapti, deymash telefon bor. Rislavoy. Vashiy yozmadi, eshak. Abaqa, bosimdi, bosib yo'qotdi. Yaxshi. Как раз yaxshi. Buyuk mutafakkir shoir. Mutafakkir Navoiy. U ham mutafakkir. Voy, hammasi o'zicha mutafakkir. Opani yasagan deb bugungi kunda ular ham akani yasagan ekan, ha? Mutafakkirlar. Juda pozitivni yo'qotaman deb shunchaki. Qanaqadir mazam qochyapti. Chinim qil. İltimos. Qil, rostdan qil, duoma voy. Çay kim kiyotdi? Viski qolganmi? Viski ichasizmi? Yo'q, ichmayman. Ichkiri.
Yo, hiç hal fakat şu yetişmedi ama viski. Çileme yetişmedi. Ben uzun, ya uzun. Kaptım lan bu kırık hal. Ya, sıfat da söyleyeyim ben. Kasım. Kimse? Sıfat da orayı. Procent? Bak, uzun. Uzun. Bek organiz.